Jizzax viloyatida ham mustaqilligimizning 25 yillik shodiyonasi ko'tarinki ruhda zo'r shodi xurramlik bilan qarshi olindi. Bayramda ishtirok etgan har bir kishining yuzi ko'zda vatanga muhabbat, bugungi kunga shukronalik, ertangi kunga ishonch hamda umid tuyg'ulari aks etgan. Barkamol avlod hisoblangan yosh sportchilar, milliy va jahon musiqasi namunalari, estrada xonandalari, yosh ijrochilar va poytaxtdan tashrif buyurgan san'atkorlarning chiqishlari kechaga yanada fayz kiritdi.